Ertalabdan beri uyimga подарка lar, подарка lar, подарка lar. Yana eshik taqilladi, yana подарка lar keldi. Кроссовка lar keldi ana. Подарка lar ertalabdan beri. Rahmati kalon. O'zbekistondan Telegram magazin topdim. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка, королевский, onalar uchun, opalar uchun shunaqa zo'r magazin. Обалдеть. Такой деловой, королевский. To'yga ketayotganda kiyim topolmayotgan bo'lsa, shunday yozib turib, "Menga срочно shu ko'ylak kerak", siz tabir tubur tubur qilib olib kelib beradigan magazin topdim. Hozir отмечать qilib qo'yaman Telegram gruppani. Go'zallik magazinlari, keyin kiyimlarimni maqtanaman. Shunaqa go'zal kiyimlar ichida, kirib ko'ringlar, вообще go'zallik narsalar. Keyin kiyimlarimni men ham maqtanib qo'yaman. Magazin internetda, internet magazin, kirib любой narsa наличие bor. Hamma yo'q, topsanglar bo'ladi. To'ylarga, bazmlarga, iftorlikka ketayotganlarda kiyimlar yo'q bo'lsa, "Opa, menga срочно доставка qilib bering." По всему Узбекистану есть доставка. Срочно kirib o'tib ko'ringlar. Срочно. Biz o'zbek ayollar har bitta to'yga har xil kiyinishni yaxshi ko'rishadi-yu. Так что kirib tanlab to'ylarga, iftorliklarga o'zinglarga kiyim qilib olinglar. Любой точка Узбекистана olib keladi доставка bilan. Hamma joyga доставка bor. Так что kirib срочно подписка tashlab ko'rib turinglar. Har kuni обновление, har kuni yangi kiyimlar. Bugun Sabrinaxon больница ga yotadi shu desanglar. Bugun больница ga yotqizdiramiz. Xudo xohlasa. Hozir гостиница ga boruvdim, ular ish bilan chiqib ketishib qolibdi. Qaytib keldim, hozir 1 soat, 1,5 soatlardan keyin уже больница ga olib borib tashlab kelamiz. Больница ga yotadi. Shunaqa, operatsiya yaqin. Osh qilgan Niginaxon. Hozir oshni yeymiz u ketamiz. Tezroq mana shu peshonamdagi bintlar yechilib ketsa edi, juda ham mamnuniy bo'lardim. Это mol. Hayotimda xalaqit beryapti. Zo'rg'a cho'mildim bugun, engashib orqaga mana shunday qilib kallamni ko'tarib yuvindim. Ha. Shunaqa gaplar. Bugun что-то internetlar ishlamayapti, hech narsa ishlamayapti. Telegram, Instagram, hech narsa ishlamayapti Turkiyada. VPN orqali kiryapmiz. Masjidga 1 gram 1 gram скула все-таки kerak ekan. Bunday. Потому что mayitim osilib qolar ekan agar скула qilmasam, mana shunday qilib 1 gram скула qilib olishim kerak. Bunday qilib. И bunday qilib. Скулушка. 1 gramdan скула qildirib olaman. Да, yaqinda erituvdim hammasini. Что-то пустота. Bunday. Nima dedinglar? Niginaxon ayol bo'laman deb osh qilibdi. Kelinglar oshga.